Avvalambor assalomu alaykum. Bekjon o'z kanalining ashaddiy obunachilari, aziz obunachi, bugun 22-mart haftaning yakshanba kuni biz Samarqand moshin bozorida nasib qilsa Damas Laba bo'yicha narx-navoni chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizga yangilar bo'lsa, mehmonlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, batadan like ayamaysiz umiddamiz. Ana shu videolarni tarqatib qo'yamiz aziz obunachilar. Hozirgi kunda narx-navo qanday bo'lyapti? Batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Keyin aziz obunachilar, avtokredit xizmatlari ham bor. To 100 dollardan 1,5 ming, 2 ming dollargacha bo'lgan moshinlarni avtokredit qilib beramiz. Boshlang'ich pulingiz kam bo'lyaptimi? Narxi arzon Damazlardan ham topib beramiz. Pastga telefon nomerlarimizni yozib o'tamiz, bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Bizda mashina ko'p. O'zimizda ham Labo bor, Damas bor, Gentra, Cobalt avtomobillari ham bor. Hammasi 100, 200 dollar bilan chiqadi hammasi. Keyin bir ukamizni ham kanali bor, Shohrustam avto kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. U ham moshin bozori syomka qilyapti. Chiroyli qilib obzor qilamiz. Keyin aziz obunachi, sotiladigan mashinalar bo'lsa, chaqirsalaringiz ham borib syomka qilib ham sotib beramiz. Agar kelishtirib arzon narxda sotsalaringiz, o'zimiz ham sotib olamiz mashinalarni. Chiroyli naqd pullarda. Qani unda biz syomkani boshladik. Bittadan laykchalar bosamiz. Qani birinchi mashinalarimiz 074. Yili necha ekan aka? Assalomu alaykum. 23. Charchamayapsizmi? Zo'rmi? 2023-yil ishlab chiqarilgan kraskasi qanday bu? Top-toza. Kraska toza. Samarqand shaharni mashinasi. Ishda yurgan. 66 ming. 66 ming yurgan, 23 kraska top toza, karmetal diskalarda balonlari ham yangi ekan. Malibu barlar, chexol, tepaga mana kolonkalar, hammasi bor, navrati bor ekan, tayyor mashina ekan. 66 ming yurgan deyapti akamiz. Gazi bormi? Metan aka. Metan gaz balonlari ham bor. Video registratorgacha bor mana tayyor mashina. Kraska top toza 23. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6800 deb 6800. Nechi pul qilib beramiz? Ayting bir kelishtirib bir. Bahat shu jazmani olsin, telefon qilsin. 6,5 qilib beramiz aka. 6,5. 6,5 dan ham bir nima o'tib bering. Endi ketsalar ustiga. Sunnatiga bir nima o'tib beramiz. 6,5. Keyin qarang. Faqat naqdgami, variantlar ham bormi? Variant ham bor. Variant Ha, 2,5 ming bersalar 3 dan chiqarib beramiz variantni. 1 yil 6 farqi yo'q. 6 oygacha. 6 oygacha chiqarib beramiz. Variantga. 2,5 bersa olmay qo'yadi. Keyin avtokredit ham chiqadi bu. Shunday. Bitta nomeringizni aytib yuboring. 99 99lik 339 339 53 77. 53 77 nomerlariga 2023 Damazimiz kraska top toza aloqa chiqaramiz. Holatchasi zo'r ekan. Hamma narsasi bor, tayyor. Xolos faqat minasiz. Bu ham sizdan ha? Buni yil nechi? 22 bu. 2022-yil ishlab chiqarilgan. Buni kraskasi qanday? Buni ham kraska top-toza. Hech Kraska toza. Чисто dehqonchada. 22 ha. 13 yumshoq balonlar, yevro Sizga diskalarda farzandlar turibdi. qilingan. Shunday. Polni shumka qilingan. Mashina hamma joyda shum kelyapti akamiz. Bu ham 66 ming yurgan. Bu ham 66. Bu ham 66 ming yurgan. Buni ham kraskasi toza 22, buni ham kolonka magnitofon, chexol polik hamma bu ham metan gazda. Bu ham metan gazda. Buni arzon qilib berarsiz buni, kelishtirib. Nechi pul so'rayapsiz buni? 5800. Mana 5800 so'rayapti. 5,5 dan pastiga bitaman aka. 5,5 dan pastga bo'lmaydi. 5,5 deb tushishi mumkin. 5,5 dan atrofida tushishi mumkin ha. Agar avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsalaringiz, menimcha agar 5,5 bo'layotgan bo'lsa, bir 200 dollar bilan chiqadi avtokreditga. Shunday, ha. O'sha narxga chiqarib 200 dollarga. Akamiz yana telefon nomerini yana bitta ayting. 99 Ha. 339 53 77. Olaman desalaringiz, avtokreditini o'zim hisoblab, o'zim ham kredit qilib beraman aziz obunachilar, chunki avtokreditda o'zimiz ishlayapmiz. Agar shu moshin ma'qul kelayotgan bo'lsa, 2022 5,5 ga beraman deyapti, ha yana bir nima o'tib berar akam. 200 dollar bilan nomingizga avtokredit qilib beramiz. Oylik graflar menimcha 2 million 500 mingdan chiqadi 5 yilga. Holatchasi zo'r aka. Aka charchamang, savdoyingiz bo'lsin. Yana ham bir savdo bo'lyaptimi aka bu? Savdo. Mashinada olmaysanmi hali ikkita? Olamiz. Kim bor? Jiyan, jiyan turibdi. Qani? Hayli, hayli. Hayli. Ikkita oq. Bo'ldi. Bo'ldi. Syomka qilib beray aka. Assalomu alaykum, syomka. Yaxshimisiz? Yili necha ekan? Tamam. 2024-yil ishlab chiqarilgan kraskasi kraska toza. 24 karmetal diskalarda to'rtta yumshoq balon, gaz propanmi? Propani bor ekan gazi. 33 ming yurgan. Ichilarini bitta ko'rsating, salonlari ideal turibdi mana. Kojini mana qimmat chexollar qo'yilgan, tepak patolog mana koja tortilgan, ashkalar, koja hammasi tayyor ekan. Propan gaz ballonlari bor. Kraska top-toza 24 Damas'imiz. Aka qancha so'rayapsiz? 7 ming so'rayapti. Qancha qilib beramiz aka? Aka 6800. 6800 ta beramiz. Undan kami yo'q. Nomeringizni aytib bering. 99 99lik 195 195 10 10 10 nomerlariga telefon ko'rasiz. Samarqand shahri, Samarqand shahri 2024 6800 deyapti. Ha, yana biz so'raverasiz narxini. Aka sizga ham topib bersak bo'ladimi? Sizdanmi? Ha. Aka yili necha ekan? Sog' bo'ling. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Polni moshin navrot qilingan, shumka qilingan, to'rtta yangi balon, karmetallari ham yangi ekan. Ishda yurgan aka. Aka 1,5 ming o'zini Qayerda mashinasi aka? Samarqand Bulung'urda. Gazi bormi? Bor, bor, metan qo'yib. Metan gaz baloni bor. Qancha so'rayapsiz aka? 25. Tamam. Aka 8 ming deyapmiz. 8 ming so'rayapti akamiz. Qancha o'tib beramiz aka 8 mingga? Aka o'tolmaymiz. 8 ming eng yig'isi bo'ladi. 8200 qilib turibmiz. Ha, 8 ming bo'ladigan 8 ming. 8 ming. 8 ming. Bo'ladigandan aytyapman. Akamiz 8 ming deyapti, bo'lishi deyapti 25, kraska toza. Holati zo'r ekan. Nomeringizni aytib bering. 99 99 284 284 69 69 00. 00 nomerlariga Bulung'urdingiz a? Ha, bu. Samarqand Bulung'urda mashinasi holati zo'r ekan. Ha, navrat qilingan. 25, 1,5 ming yurgan. Ko'rdim. Kelishtirib bering buni, arzon qilib. Nechi qilib bering? Ha, 7 8 ming deyapti, 8 dan kami yo'qmi aka? Kami bor. Kam bor, ha. Sunnatiga bir nima o'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz. Mashinani ko'ryapsiz-ku. Mashina zo'r ekan. 1,5 ming yurgan. 1000 dollar narsa turibdi. Kelishtirib beramiz. Variantga chiqami, chiqmaymi? Variantga bo'ladi. Variantga Ali baryavu. shunday. 2-3 oygacha beramiz. 2-3 oygacha variantdan beramiz deyapti. 2025 1,5 ming yurgan holati zo'r ekan. Aloqaga nomeringizni ayting. 90 94lik Ha. 866 07 06. Shu nomerlarga telefon qilib akamiz arzon mashina sotadi. Iloji boricha. Yili pastroq mashinalaringiz yo'q, ha? Yili past 23. 23. Bu narx qancha? 23. 23 6,5. 6,5. Kraska toza. Ishda yurgan buningiz? Yurgani To'xtangiz. yurgani 47. 47 ming yurgan, 23. Buni ham kraskasi toza deyapti. 6,5. 6,5 deyapti. 6 Yana larga bir bitami? o'tib beramiz. 6 larga bitami buningiz? Yo'q, yo'q. 6 larga bitmaydi. Akamizga telefon qilaverasiz, ha birini o'tib beramiz deyapti. 23 6,5 ming deyapti. Kraskasi toza ekan. Kraska toza. 47 ming yurgan, qaytarilmagan. 47 yurgan. Boyagi telefon nomeri. Bo'ldi, shu nomerga Ha, aytib shu nomer. telefon qilaverasiz. Charchamang aka. Mayli, mayli. Bularni qo'yinglar, uchta mashina. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. 21, 24, ana u 22. Bu 21 mi? Bu 21. Kraskasi qanday? Top toza. 2021-yilda ishlab chiqarilgan Damas'imiz kraska toza deyapti. Yangi karmital, yangi diskalari. Mana kirishlar ko'rishlaringiz mumkin. Chexol yo'q ekan. Milolim bor mana, poliklari bor. Nechta yurgan buni? 87 ming yurgan mashinamiz. Bitta mana koja tortilgan kolonka, magnitofon. Hammasi bor, tayyor mashina. Gazi bormi buning? Metani bor ekan. Aka buni ayting, buni nechi pul qilib berasiz? 21. Kelishamiz. 5800. 5,5 dan pastiga bitami, bitmaymi aka? Bitmaydi, ha? 5700, 700, 650 lar bersa beradi. Ha, 5,5 dan oshsa ber ekan. Ha, shu shu 5,5 maqsad. oshsa shunday. Bu buni yil necha? 22, 24 beradi. 23 da. 2023. Buni ham kraskasi tozami? Top toza. Bu ham toza. Bu ham mana navrotlar qilingan. Polni shumka, mejigar, monitor, Malibu barlar qo'yilgan mana ko'rishlaringiz mumkin. Buni ham mana balonlar, paroklar qo'yilgan. Mana. Original Pioneer kolonkalar. Bu narx qancha aka 23 ta? Buni 7 ming. Bu 7 ming deyapti. Buni kami bor. Polni shumka, bunga hammasi qilingan ekan. Yana qaysi mashinalaringiz? Bu 22. Buni kraskasi qanday? Top toza. Kraska toza 22. 70 ming, evet. Doğru. Bana 70 ming yurgan. 70 ming yurgan. Buni ham karmetallar, yangi balonlar. Tayyor mashina ekan. Tayyor mashina. 22 qancha qilib beradi? Yangi. Bunimi 5800 bo'lsa beraveramiz. 6000 turib foydasi 5800 beraveramiz. 21 ni narxida beradi. Ne, sal oshsin undan. Ha, 21 dan, ha, 22. Qo'llik bu. Bu ham metanmi? Metan. Metan. Nomeringizni ayting. Qayerda mashinalari? 90lik, 90lik, 101, 101, 91, 91, 61. Qayerda mashinalari? Arabxona qishlog'i. Arabxona qishlog'i mashinalari. Samarqand Arabxonani mashinalari. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Kelishtirib beramiz. Chiroyli qilib. Beramiz, gap yo'q. Mayli, bugun navbatda Damas'imiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Holatchasi o'rtacha akalar, puliga yarasha. 70-80% kraskasi bor deyapti. Karmetal diskalarda balonlar farqi yangi ekan. Mashinamizni propan gaz balonlari ham bor. Akamiz 3000 so'rayapti narxini. Yana ham kelishtirib beramiz deyapti. 2010. Kraskasi bor, 70-60%. 3000 deyapti aka, kami bor. 10 2000. Motor karakter zadimiz zo'r deyapti hammasi. Endi puli yengilda aka, shu pul topsam bo'ladi. Bo'layotgan joyi 30 millionga beraman deyapti. Ya baland sunnatga o'tib berar. Kraskasi bor. Endi suyak butun a'zoni ochilib, go'shtlarini orqalarini. 30 milliondan ham sunnatiga bir nima o'tib beradi akamiz. Endi aka kraska mehnat qildi mana. Yukda yurganman, taksi qilganman, puliga yarasha. Mana shumkalar bo'lgan tagi, gazi bor propan. Yemini yili eski mashinadan kraska bo'lar, baribir yiliga 60%, ha, kraskasi bo'ladi. Yemini suyagi butun bo'lsa bo'ldi. Suyagi motor karavka zadnimosi mashina eng kerakli joyi shu joyi. Pul topsa bo'ldi mashina. Bitta 6 oyda, 5 oyda 30 million pulni chiqarib beradi shu mashina. Maza qilib haydasalaringiz. Hadi akamiz nomerini aytib o'tamiz. Aka qayerda mashinasi? Samarqand Urgutniki. 25 million naqd sanasa berasizmi aka? Kelsa beramiz, ha. Nomeringizni ayting bitta. 90lik 178 61 62 nomerlariga Urgutni mashinasi ekan. Aloqaga chiqamiz. Zadnimas ovoz yo'q aka. Karabka ham chiqarmaydi sizlardan. Motor ham zo'r deyapti. Teng moli balonlari yangi ekan. Chexol, polik hammasi asbob tayyor mashina. 25 ga telefon qilsam beraveraman deyapti akamiz. Kelib bemalol savdo qilishlaringiz mumkin. Aka charchamang, savdoyingiz bersin. Akamiz videoga chiqmadi, o'zing olaver degancha o'zim chiqib chiqib qoldi. Syomka bosib beramizmi aka? Ana. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Syomka qilish бесплатно, zamonasi bizda hech платно emas. Бесплатно mana. Ko'pchilik syomka qildirmaydi. Yil necha ekan aka? 2011-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalar qanday aka? Shu joyda fitnasi bor ekan mashina 2011 deyapti. Yana ham tekshirib olaversin olayotgan odam. Bu ham karmetal diskalarda, balonlari bu ham yangi. Polni mashina shumka ekan. Sumka, chexol, polik 200. 219 ming yurganmi aka, qaytargansiz? Yo'q, yo'q, yurgan halol. Qaytarganman. Salonlarni ko'rsatib. Mana polik, chexol, taglari polni shumka ekan mana. Eshiklarga shumka hamma joy. Tepalarga mana koja tortilgan, Malibu barlar qo'yilgan. Gazi bormi aka? Metan bor ekan. 2011 Damas'imiz. Aka nechi pul qilib berasiz buni? Kelishtirib ayting aka, 45 degan. Aytilish 45 million. 30 millionlarga bitami aka? Qancha? 35 mi? 34 qanchaga? 40 milliondan baland. 40 dan pasti yo'qmi? Moshin, Sumka, korobka, задний mod, javob, motor obkatkada polni sumka, polni anaqa motor va obkatkada любой sotib ko'rsatamiz. Motor 40 mingdan bir nima o'tib berasizmi aka agar telefon qilsa nomeringizga bir nima sunnatni o'tib beramiz. Qayerda mashinamiz? Azzarg'om. Jumani mashinasi 40 milliondan birini o'tib beradi 2011. Shu joyda bitta kraskasi bor deydi. Agar tekshirib qolgan joyda kraska chiqsa, narxidan o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 467 467 23 23. 23 23 nomerlariga Pazdarg'om Jumani mashinasi. 2011 tayyor mashina mana. Polni tayyor. Hamma narsasi tayyor ekan. Shkol, polik, shumka, ichik polni, ligrovka. Mana Shunday, hamma narsasi tayyor ekan. polni mana. Aloqa chiqaramiz, 40 milliondan ham birini o'tib beramiz deyapti akamiz. Boshini yaxshi sasini yurgan ekanda. Ha, shunday. Yaxshi minilgan ekan. Aka charchamang. Mayli, rahmat. Bekjon o'z kanali obuna bo'lib qo'ying, chiqadi nasib sabitdagi. Bekjon aka, bitta katta mashinalardan ham chiqarsak, Hyundai, Kia. Chiqaramiz, namozdan bo'lik. Aka bitta syomka bosib beray. Syomka qilsak bo'ladimi? Yil necha ekan? Ha, 2012. 2012-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas'imiz. Bu ham karmetal diska, 4 ta yangi balon. Aka qayerda mashina? Sog' bo'ling. Bu ham Urgutni mashinasi 2012. Kraskasi qanday buni? Fitnasi bor. Qancha so'rayapsiz aka? 3600. 3000 dan pastiga tutami aka? 3000 dan pastiga tutmaydi. Gazi bormi? Propan gazi bor ekan. U bu yerda kraska, motor, korobka, zadni bos qanday? Hammasi zo'r. 2 rukdan ziyodroq yurgan. 2012 Damas'imiz. 3000 dan kamiga yo'q deyapti. 3600 so'rayapti akamiz. Akamiz mana o'zining nomerini yozib o'tamiz. Aloqaga chiqib bog'lanaverasiz. Bu yerda fitnasi bor. Aka udari yo'q a strashni. 12. 3,5 ming deyapti. Kelishtirib beramiz deyapti 3,5 mingdan ham. Motor, korobka, zadni bos hammasi zo'r deyapti akamiz. Aka nomeringizni ayting bitta. 93lik 341 85 54 nomerlarga aka variantlarga ham chiqaman. Kelishamiz. Kelishamiz. Aloqaga chiqaveramiz. Urgutni boshida. Barteri ham bor aka. Barter ham bor. Yil necha aka? Bitta Hyundai'larni olamizmi? Mana faqat Damas emas, mana Hyundai mashinalarni obzor qilaylik, ko'pchilik Assalomu alaykum. Aka syomka qilib beraymi? Qaysi mashinasi aka? Mana bu. Qanaqa mashina nomi? Kia Bongo yil necha ekan? 2022-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo mana so'rayotgan akalarimiz bo'lsa, 2022 kraskasi qanday ekan? Kraska toza, balonlari yangi ekan mana. Gazi propanmi aka? Zavodskiy propan. Akamiz narxini 28 ming deyapti. Aka xarajat yo'q, motor tayyor ekan mana. Kraska ham toza. 26 ming yurgan mashinamiz. Bo'ladigan necha pul qilib beramiz aka? Kelishtiramiz. Oxiri qancha aka bu? 27 200 beramiz. 27200 qilib beramiz deyapti. Yana ham akalar nomerini yozib o'tamiz. Telefon qilib so'raverasiz. 2022 Kia Bongo mana o'zini zavodskiy gazlari bilan chiqqan ekan mana. Borti ham katta mana, tinka qoplangan tayyor mashina. Holati zo'r. Endi buni yangisini olganda mana shu 22 larni olsalaringiz ham holati zo'r ekan. Yangi deydi bu ham baribir. Aka nomeringizni ayting bitta. 91lik 543 41 11 nomerlariga Samarqand shahriniki. Samarqand shahari nomer olsa, mashinasi aloqaga chiqaveramiz. Qulaychasi so'rang. Mana shu yangi ekanda Kia Bongo. Telefon qilaverasizlar. Yana bir nima o'tib beradi akamiz sunnatiga. Bu ham Kia Bongomi? Kia Bongo 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Mana kraskasi qanday? Kraska top-toza 2019 mana. Puli ham arzon bo'lsa kerak. Bitta oching. Qulti bormi deyman, ha. Qulti bor ekan. Salonlarni ko'rsating. Buni gazi ham bormi? Zavodskiy propan degan mashinamiz. Bitta bo'lib orqalarini ko'rsatib o'ting. Endi bular pul to'layotgan mashinalarimiz. 2019 kirasi toza deyapti, zavodskiy gazi bor tarafda. Hozir narxini ham so'raymiz akamizdan. Balonlari fashti yangi ekan. Hamma baloni holati zo'r. Aka, nechi pul so'rayapsiz buni? O'sha oldi Qani? Aka, narxi nechi pul buni? 21 ming. 21 ming. Kelishtirib ayting aka. 2019 ekan edi. 20larga tutami aka? 20 dan tepasi. 20 dan tepasiga. Faqat naqdmi, variantlar ham bormi? Agar barter bor. Bironta mashinani barterni qilaverasiz. Yili yangiroq mashina bo'lsa. 2019 Kia Bonga 21 ming deyapti akamiz. Ha, 20 mingdan bir nima o'tsa qilib beraman deyapti. Naqd deb sotaveramiz. Bironta mashinaga barter ham bo'ladi. Variant yo'q aka. Pul masalan 3 ming, 4 ming berib qolganini bo'lib to'lash bormi? Boshidan ko'proq bersa ham bir 7-8 ming bersa boshidan qolganini variant qilib beramiz deyapti akamiz. Qayerda mashinasi? Samarqand Kattaqo'rg'on. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik 479 63 14 nomerlariga 2019 Kia Bongo uchun aloqa chiqaramiz. 20 mingdan tepasiga bitadi. Aka, charchamang. Bumi? 2012 akamiz ikkinchi mashinasi Kia Bongo 2012 yil ishlab chiqargan. Buni ham kraskasi tozami? Bu ham toza ekan. Bu ikkin a'zo bu mashinamiz metanda ekan mana. Buni ham balonlari hashti yangi. Buni ham orqalarini ko'rsatib, metan gaz balonda ekan. Buni ham kraskasi top-toza. Bu tint nima deymanda bu? Ha, bu panel bilan yopgan ekan mana. Tint qilingan ekan. Hozir narxini so'raymiz akamiz. Aka, nechi pul qilib berasiz bu 2012ni? 13,5 deyapmiz. Mana akalar, pul yengil so'rayotgan akalarimiz 13,5 so'rayapti. Pul juda yengil. Endi pachka lava mashinalarga navbat qilinayapti, shu narxini ekanda. 13,5 ming narxi. Aka, bo'ladigan ayting. 13 mingga bitadi. 13 ming, 13 ming, 13 mingdan ham bir nima sunnatni o'tib beramiz. Ayb yo'q deyapti, motorlarda xarajat yo'q umuman. Shunday. Baloni ham yangi ekan, shu hamma baloni. Gazga ruxsati bor, metanga. Nomeringizni yana bir bor ayting. 93lik 816 41 43 nomerlarga telefon qilaverasiz. Samarqand Kattaqo'rg'onni Kia Bongosi mana. Puli juda ham yengil, 13 ming. Bo'lishi deyapti, yana o'tib berasiz bu narsaga.